Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qarshingizda 3 yildan beri kurashib kelayotgan Qoraqalpoq yoshlar jamoasi. Andijon davlat tibbiyot instituti Ulfatlar jamoasi. Fan va texnologiyalar universitetining 5 daqiqa jamoasi. Toshkent shahri. Daqiqaga o'tmishga qaytib. Toshkent iqtisodiyot va pedagogika universitetining amakivachchalar jamoasi. Termiz davlat universitetining Surxon yoshlar jamoasi. Молодец, молодец. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Yorvorni, yorvorni. Qalay? Aka, qo'yib beribdi. Nechinchi marta ishtirok etyapsiz? Endi shaxsan o'zimga keladigan bo'lsak, seni boshim ko'ramanmi? Jamoani o'zichi? Jamoani o'zi 2-mavsum Premier Ligada. Birinchi marta bo'ldi. Bu 2-marta. İlk marotaba. Xo'sh, uka, yoqdimi? QVZ qon tomirlarimizgacha singib ketganda endi qon bilan kirgan jon bilan chiqadi-yu. Ye, jigar. Andijonlikmisiz, oshna? Bugungi o'yinga qattiq tayyorgarlik ko'rdinglarmi? Ha, qattiq tayyorgarlik ko'rdik. Xudo xohlasa kuchli hazillarni olib keldik. Baquvvat ekansiz. Nasib qilsa finalga chiqamiz. Degan paytami? Nima edi? Turing, umuman tomosha qilib. Xudo xohlasa zo'r bo'ladi, albatta. Anjancha shevada, Anjanda o'zini stilida anjancha qilib uramiz endi. Anjalilar jo'natib qo'yamiz. Luchin. Luchin. Ha, hazil bormi? Biatlon. Endi bola yozib kelgan bo'lsa bor. Ha, men yollanma aktyor. Men bilmayman, men tushunmayman. Senlarga o'xshab jurnalist emasman. Даже Ulfatlar o'zi bilan lampochka olib beradi. Bu Luchin lampochkalarning zo'r tarafi bor-da. Aha. Mana tarafi. Ha, zo'r tarafi mana shu taraf. Bas qillar. Yetar. Nima degan? Luchimim bor, nima g'amim bor degan. Endi uka, QVZ sizlar uchun nima? Bitta ta'rif bilan, bitta so'z bilan. QVZ bu men uchun hayotimda to'g'risini aytsam ikkinchi yarim bo'lib qolgan aka. Yarim hayotim. To'g'risini ayt. Yangilik, mashhurlik, kulgi. Hayotim mazmuniga aylanganda. Hoy senchi. Bir oila, QVZ oila. Men uchun deyarli hayot desam bo'ladi, 10 yildan beri o'ynayman. Qoyil. Xursandchilik, yangi do'stlar. QVZ men uchun hayot. Yaxshi kayfiyat. QVZ yoshlik, yosharish men uchun. Quvnoq yoshlar. QVZ zo'r. Ha, rahmat. Sen uchun nima QVZ? Tajriba. Tajriba? Tajriba. Mana shunaqa tovushlarga asabim dosh bermaydi-da. Tarjiba. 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 Nima til bu? Tarjiba. Hozir MMMMdaqa tepaman.